shu ediki umumiy musulmonlar umidsizlikni his qilardilar va ko'p siqilardilar chunki ko'rinishidan u sulh bandlari musulmonlarga jabr qilinayotgandek ko'rinardi shuning uchun hech ko'ngillari ochilmasdi shu sulhga musulmonlarni masalan qarasangiz sulhni shartida shunday shartlar bor ediki musulmonlardan kimiki quriyishga ketib ki, qolsa yoki birinchisi yani, kimiki qurayshdan musulmonlarga agar hijrat qilib qochib ketsa valisini iznisiz musulmonlar uni qurayshga qaytarib e berish kerak edi quraysh bo'lsa musulmonlar ularga borib qolsa ushlab olib qolardi qaytarib bermasdi ko'rinishdan bu narsa musulmonlarga jabr edida shuning uchun ham musulmonlar aytishganki ya rasululloh shu sulhni yozamizmi degan rasululloh sallallohu alayhi vasallam ha deganlar endi mana bu yerda qarang bir narsa bor xususan bugungi kunda mana shu hijrat jihod yoki o'sha haqni tushundim deb o'ylayotgan odamlar mana shu gapni yaxshi tushunib olishligi kerak insonda iymon yo'liga kirgandan keyin shijoat shakllanadi o'z o'rnida lekin o'sha shijoatni jilovlaydigan aql ham va iymon ham shakllanishligi kerak masalan qarang rasululloh sallollohu alayhi vasallam usmon roziyallohu anhu qatl qilindi degan xabar kelganda sahobalardan bayat olamiz dedilar sahobalar jon jon deb bayat berishdi jonimizni beramiz deb bayat berishdi işte. hech kim bu bayatdan ortda qolmadi agar usmon qatil bo'lgan bo'lsa bu urush qilamiz deb rasululloh salallohu alayhi vassallam sahobalardan bayat olsalar hech kimsa bunda ikkilanmay bay'at berdi endi qarang o'sha rasulullohni amri edi shuning uchun sahobalar bayat berdi to'g'rimi hop manovichi sulh tuzamiz umra qilmaymiz qaytib ketamiz hammanglar hozir ehromdan chiqinglar sochlaringni olinglar qurbonlilarni so'ringlar degani de bu kimni amri edi bu ham xuddi o'sha rasulullohni amrimidi endi sizga savol nima uchun qitolga bay'at olayotganda rasululloh sollallohu alayhi vassallamni amriga so'zsiz sahobalar itoat qilyaptilarda endi qaytib ketamiz mushriklar bilan kelishib degan farmonga sahobalar hammasi deyarli abu bakr siddiqdan boshqa hamma sahobalar bu narsaga bo'ysungisi kelmagan nimaga a o'sha rasululloh o'sha rasululloh urushga bayat olaman degan rasululloh xuddi shu rasululloh qaytib ketishga ham bayat olyaptilar hozir ana bu yerda bir gap yotadiki sahobalarda shijoatga tarbiya yuzga yuz chiqqan bo'lgan shijoat ha agar yana urush bo'lsa urushaman deyish boshqa lekin ana shu shijoatni jilovlaydigan aql mana bu yerda pand bergan iymon bu ularga ayb emas chunki sahobalar o'zi shuncha paytga qadar masalan makkada yashagan paytlarida bunaqangi narsani hech ko'rmagan ko'rmagandida ular kofir bilan kelishish degan narsani u faqat urushish edi kofirga urushish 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 endi birinchi marta ko'ryapti bular buni ko'ryapsizmi alloh Allah, taolo endi bu tomondan kuchayib ketayotgan o'sha hissiyotni sahobalarda tarbiyalashni istagan shuing uchun ham aytayapman men bu mavzuni bu mana saroy mullani gapiga aldanib turgan musulmonlarga emas bu ularga chunki itoat u podshohga itoat degan narsalar yoki hissiyotni jilovlash degan narsalar oshib toshib ketgan ularga ularga aksincha shijoat kerak ularga aksincha shijoat kerak lekin o'sha shijoatni pasaytiradigan kuchni bu tomon o'rganish kerak deyapman u kim jihod qilaman deyotgan odam mana yoki qilayotgan da'vat qilayotgan yoki shu da'vatni eshitib haqni tushundim deyayotgan odam gohida hissiyot bilan bosar tutar bilmay qoladi shariatga bo'ysunayapman deb o'ylaydi holbuki hissiyotga bo'ysunayotgan bo'ladi tushunyapsizmi shariatga bo'ysunayapman deydi o'sha hissiyotlik o'rinlarda lekin hissiyotiga bo'ysunayotgan bo'ladi dalili buni agar o'sha hissiyotiga zid bitta shariatn buyrug'ini buyursangiz qilgisi kelmaydi ana shu dalilki u hissiyoti bilan qilayotgandi u mayli sahobalarga unday demaymiz biz chunki sahobalarga olloh guvohlik berdi ulardan olloh rozi bo'ldi dedi chunki hissiyotni ham yig'ishtirib qo'yib oxir oqibat baribir itoat qildi sahobalar mana sochingni olasan desa ham oldi baribir lekin endi shu olgisi kelmay oldi shu ham dalilki deyapman ularda baribir o'sha hissiyot tomoni shijoat tomoni kuchayib ketgandi mana bu yerda bunday itoat o'ylab ish işte qilish degan narsa ular hech hayotida bunaqa narsani ko'rmagan edi shuning uchun ham biz o'zi ummatni ko'kka ko'tarilishini raketani ko'tarilishiga o'xshatamizu doimo raketani ko'tarilishida qarasangiz uni pastdan itarib turadigan reaktiv kuch bo'lsa pastdan ya'ni pastga qarab itaraydigan uni xuddi shunday uni o'ngga chapga og'ib ketmasligi uchun ikki tomondan yana itarib turadigan qo'shimcha kichkina kichkina dvigatelchalar bo'ladi qarasanglar raketa uchishligida xoh u mana fazoga uchaydigan raketa bo'lsin xohki mana bunaqa bombardimon qiladigan raketalar bo'lsin shundoq haligi qutisini ichidan otilib chiqqandan keyin bir o'ngga bir chapga reaktiv harakat chiqaradida keyin yo'lini to'g'irlab olib uchishda davom etadi aytyapmanki sahobalar ham shu paytga qadar hozir faqat ularni o'sha reaktiv kuchi qayerga ishlagan shijoatga ishlagan shijoatga endi bu me'yoridan oshib ketishi mumkin edi shuning uchun ham alloh taolo sahobalarni endi bu tomonga qarab buryapti qarang ya'ni ko'rinishidan zillatga ya'ni xorlikka o'xshab ko'rinsa ham bu tomonga qarab ham bunday ularni tortyapti ya'ni kofirga xo'p deyishni o'rgatyapti qarang kofirni shartiga xo'p deb ko'nib ish qilishlikni o'rgatyapti chunki aytyapmizki u shijoat har doim kuchayib ketaversa odamni yomon oqibatlarga olib boradi ha mana shu uchun ham ya'ni bu yerda sahobalar bu narsani tasavvur qila olmagandi rasululloh buni tushuntirib beryaptilar qarang hikmatini mana endi ulardan kimiki bizni oldimizga kelsa olloh unga hali faroj va mahraj beradi deganlar ya'ni biz uni qaytarib yuborganimiz bilan inshaolloh hali u olloh unga bir yo'lini beradi qutulib ketadi deganlar qutulib ketdi ham mana abu jandal abu sarga o'xshaganlar aytdiku va kimiki bizdan ularga ketib qolsa olloh uzoq qilsin uni deganlar nimaga olloh uzoq qilsin a e chunki balo bormi islom diyorini tashlab makkaga kufrlarni ichiga ketishga unaqangi odam o'zidan olib kelasin ana yani shung uchun ham hozirgi kunda aytyapmizku bitta odam agar yurtiga qaytib borsa uni nimalar kutyapti bilmaydi katta ehtimol qamalib ketadi va nechtasi qamalib ham ketyapti unga o'xshaganlari masalan a o'shanaqangi odamga nima bor ketib o'sha yerga nima bor ertaga qamalib ketsa chiqib ey ummat yordam beringlar unday qilinglar bunday qilinglar deb chinqirmasin u chunki u o'zidan olib kelasin nima bor tashqarida omon esonda dinini qoyim qilib yurgan joyida qaytib ketishlik rasululloh sallallohu alayhi vasallam shuning uchun aytganlar kim madinadan makkaga qaytib ketsa olloh uzoq qilsin u qaytib ketadiganni deganlar daf bo'lsin nima bor makkada musulmonlar hammasi madinada bo'lsa dorul islom bo'lsa musulmon madina ana shuning uchun rasululloh aytganlarki u kamtik his qilmanglar o'zinglarni sizlar ya'ni bitta makkada bitta musulmonni ushlab olib qolsa u kofirlar chunki nima qilayuradi o'zi musulmon yo'lida dorul kufrda ya'ni olloh uzoq qilsin uni deganlar ho'p endi bu tomondan ya'ni bizga kim kelsa ularga qaytarib berib yuboramiz deganliklari chunki uni olloh hali o'zi yo'lini qiladi deganlar o'sha yo'lini qilinishligi mana abu bosayr abu jandal hodisasidan ma'lum bo'ldi dedik ya'ni ular o'zlari keyin qochib ketishdida yo'lda o'tirib olib haligi komanda tuzib olib o'zlari bir o'tgan qaytgan quroshtni karvonlarini urib ish qilishdi o'zlari endi savol shuni rasululloh sallallohu alayhi vassallam bilgan ekanlar qarang sahobalarga bir og'iz aytib sahobalarni xotirjam qilib qo'ysalar bo'lmasmidi ya'ni xavotirlanmanglar abu bosar abu jandalga o'xshaganlar hali qochib ketadi o'zlari ish qiladi deb de. A, bu narsa siyosiy narsa u hammaga aytilnavermaydi tushunyapsizmi shuning uchun ham ummat mana shunaqa paytda tushunishi kerak rejalar masalan xususan kofirlar bilan o'rtada bo'layotgan masalalar uni hammaga aytilavermaydi qanaqa qilinayotganligini unda insonga iymon paydo beradi iymon ya'ni ha, bir narsani bilishsa kerak shu olloh bizga shu odamlarga itoat qilishni buyurgan amirga itoat qilishni buyurgan shular o'zi bilib bir narsa qilib qilyapti shekillik deb odam itoat qilishligigina foyda beradi unga shunga o'xshagan bitta masala masalan bugungi kunda ko'pchilikni qiynaydi o'zicha e ha deb o'ylaydi men bir kalavani uchun top oldim deb o'ylaydi mujohidlar qurolni qayerdan olyapti mujohidlar qurolni qayerdan olyapti o'zi ishlab chiqarmaydi bitta o'q ham ishlab chiqarmaydi o'zi o'p qarasangiz yo rossiyani quroli bo'lib chiqadi yo amerikani quroli bo'lib chiqadi yoki boshqa bitta davlatn quroli bo'lib chiqadi qayerdan olyapti qurolni ular kofirlar beryapti qanday kofirlar beryapti ularga to'g'ridan to'g'ri olib kelib tashlab ketyaptimi samolyotda masalan yo'q sotib olyapti nechta nechta qo'ldan o'tib sotib olyapti endi shu narsalarni butun ummatga qanaqa bo'layotganligini chiqib aytib berishni siz talab qilmang u har qanday jamoatni siri bo'ladi u chunki bitta sizni shaxsiy bu yerda ko'nglinizdagi ginachangizni qondiraman deb butun ummat keyin o'sha qurol yaroq yo'llaridan mahrum bo'lishi kerakmi sizni bitta ko'ngilchangizdagi ginachani qondiraman deb iymonigiz bo'lsa taslim bo'ling ular qilyapti muhimi qilyapti nechta qo'ldi ortidan o'tib kelyapti qanaqa qilib o'tib kelyapti uni qizig'i yo'q bizga qilyapti muhimi kerak bo'lsa rus qiroli bo'lsa ham o'sha rus qirolini olib rusni o'zini otyapti bizga shunisi muhim to'g'rimi mu? shunisi muhim bizga kim olib kelib beryapti nechta qo'ldan o'tyapti u narsa u hamma narsa sizga aytilavermaydi u mana shu uchun hm rasuloh sallohu alayhivasallam hozir abu busay bilan abu jandal qanaqa qilib qutulib ketishligini yoki unga o'xshagan makkadan qochib kelgan musulmonlar makkaga e qaytarilib yboriinsa ha olloh ularga faroj beradi deyaptilarda ho'p qanday qilib degan savolga javob bermayaptilar chunki hamma narsani aytaveramiz sizga agar aytib qo'ysa qocholmaydi ham keyin ular bitta ikkita odamni bu yerda tushunchasini çün, qondiraman deb ular mahrum bo'lib qoladi bu narsadan ana bu paytda insonga taslim foyda beradi ya'ni shu olloh itoat qil degan itoat qilaman shu bir narsani bilsa kerak deb odam taslim bo'lishi kerak bo'ladi shuning uchun ham aytyapmizku shijoatni qanday tarbiyalansa taslimni ham xuddi shuni tarbiyalash kerak taslim nima degani ya'ni amrga itoat qilish shunday qilib mana rasululloh sallallohu alayhi vasallam aytdilar olloh uzoq qilsin una makaga qaytib ketaydigani dedilar bu ahdni eng og'ir botgani umar ibn xottob roziyallohu anhuga bo'lgandi en chunki eng shijoatga to'lgan kishi edida u kishi umuman bu narsani u kishi yet uxlab tushiga ham kirmagan kofirlar bilan bir kun kelib ho'p deb ular chatlarga ko'namiz degan narsa chunki uni musulmonlarga jabr deb o'yladilar umar roziyallohu anhu imom muslimi sahihida keladi umar ibn hattob rasululloh sollallohu alayhi vasallamga aytganlar kelib qarang yo rasululloh biz haqda ular botil ustida emasmi rasululloh ha shunday dedilar ya'ni biz haqdamiz ular botil ustida umar aytdilar bizni o'lganlarimiz jannatda ularni o'lganlari jahannamda emasmi yo rasululloh dedilar rasululloh sallalohu alayhi vasallam shunday dedilar bizni o'lganlarimiz jannatda ularni o'lganlari jahannamda umar roziyallohu anhu a unday bo'lsa nimaga biz dinimizda pastlikka ularga rozi bo'lib shu shartni beryapmiz va qaytib ketyapmiz olloh biz bilan ular o'rtasi bilan hukm qilmasdan turib ya'ni olloh biz bilan ularni o'rtasini hukm qilmasdan degani keskin keskin hamma narsani haligi kofirlar bilan kesib kesib hal qilmay turib kelishamiz deb haligi ularni past shartlariga rozi bo'lib qaytib ketyapmiz biz deganlar shunda rasululloh sallallohu alayhi vasallam aytganlarki ey ibn xottob deganlar men ollohni rasuliman olloh meni hech qachon zoyi qilmaydi shuni bil deganlar mana bu dalilki o'sha abu jandar va abu busayrga o'xshaganlarni qaytarib yuborish mana bu pastlik deyilyaptiku mana ya'ni musulmonlarga nisbatan xuddiki oyoq ostilik bu lekin shu narsa vahiy bilan bo'lgan bu vahiy bilan bo'lgan lekin yana aytyapmiz qarang nima uchunligini aytmayaptilar baribir ho'p vahiy bilan bo'lyapti ishing bo'lmasin taslim bo'l deganlar endi shu şu, uchun aytdik bugungi kunda hech qachon bir o'zlaricha jamoatlar musulmonlarni ushlab topshirib yuborishga haqqi yo'q yani, bir gap bo'ladi deb u ayni shu narsani aytyapman mayli kofir bilan sulh tuzish ko'rinishidan masalan ularga ozroq yon bosishga o'xshagan narsalarni qilinishi mana buni o'chir mana buni yoz desa shunaqa narsalarni mayli joiz lekin musulmonni ushlab topshirib yuborilishligi bu joiz bo'lmaydi chunki bu, bu vahiy bilan bo'lgan Rasul rasululloh salllohu alayh vasallamga vahid bilan bo'lgan u bildirilgan rasulullohga qochib ketadi ular hali yani, omonlikka erishadi ular imom ahmad musnadda keladi umar roziyalohu anhu payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallamga aytganlar bizga aytmasmidingiz yo rasululloh baytga boramiz deb kabaga ya'ni kabada to qilamiz demaganmidingiz nima qilib qaytib ketyapmiz biz deganlar rasululloh ha shunday dedilar men senga shu yil borasan deganmanmi dedilar ya'ni boramiz deganlar ho'p lekin shu yil boraman yoki shu yil boramiz dedimmi men senga vaqtini tayin qildimmi deganlar umar uma yo'q yo rasululloh dedilar mana qarang endi shu joyida nusrat va'da berilgan zot rasululloh sollallohu alayhi vasallamga uni hech qachon vaqti aytilinmagan falon yil sizga nusrat keladi deb ha buni ehtimol bir yil ikki yil uch yil to'rt yilda natijasi kelishligi mumkin hozir odamlar ummatda nimaga yarim yil bir yilda natija talab qiladi ha shuncha paytdan beri mana gapirib yotibsa nima bo'ldi deydi shuncha yildan beri jihod qilib yotibsa nima bo'ldi deydi uni rasululloh ham bilmaganlar necha yilda bir narsa bo'lishligini ana shu uchun ham aytamiz desalar umar roziyallohu anhu ham yani boramiz desalar umar roziyallohu anhu ham o'ylaganlarki shu yil boramiz deb o'ylaganlar qachon aytdim men deyaptilar rasululloh shu yil boramiz deb u aytilganligi yo'q demak u nusrat yo'lida bir ikki yillar hech narsa emas chunki olloh huzurida bir kun bizni huzurimizda ming yilga teng bir ikki yillar nima bo'ladi miqyosida qarasangiz ya'ni soniyaga ham teng kelmaydi u umar roziyallohu anhu yo'q yo rasululloh ya'ni bu yil boramiz demagandingiz dedilar shunda rasululloh sallallohu alayhi vasallam aytdilarki ha demak borasan dedilar va tavab qilasan deganlar xavotirlanma ya'ni yana mana sahiy muslimda keladi mana bu yerda ham qarangda yana bir narsa bor sahobalar aksari endi biz buni yana tushuntirib aytaymin endi tani qilish maqsadida aytmayapmiz sahobalarga yoki ular tushunmagan narsani biz tushunib qoldik demyapmiz umumiy o'sha voqelik endi tinchigandan keyin hikmatlarni bunday qarab ulamolar so'zlaridan ko'rib gapiryapmiz sahobalar aksari o'sha yerda maqsadni umra deb o'ylaganlar yana shu narsaga urg'u beryapman men maqsad u yerda umra emas edi shuning uchun mana qarang sahobalar aylanib o'rgilib kelib yo rasululloh umra qilmaymizmi umra qilmaymizmi deyaptilar maqsad umra emas edi chunki umra aytyapmiz u o'zi bir farz emas narsa ba'zilar sunnat degan ba'zilar vojib degan maqsad u umradan siyosat edi shuning uchun ham rasululloh sollallohu alayhi vasallam sahobalarga umra shanini ikkinchi darajali qilaverganlar ha borasan ishing bo'lmasin borasan agar umra birinchi darajalik maqsad bo'lganda bu safardan rasululloh salllohu alayhi vasallam hozir birinchi o'rinda umrani qilardilar demak umra birinchi darajalik maqsad bo'lmagan undaman mana bu bitta dalilki shaxsiy dindorlikdan ummatni dindorligini ustun qo'yish kerak nima degani bu ya'ni masalan tasavvur qiling siz o'ziz bitta shaxsiy dindor bo'lmoqchisiz agar bunaqa qilsangiz shaxsiy o'ziz dindor bo'lmoqchi bo'lsangiz butun ummat shuni orqasidan zarar ko'radi dinsizlashadi butun ummat ana shunaqa paytda bunaqangi shaxsiy dindorligingizni yig'ishtiring misol siz agar masjidga borib oldingizda men sunnatga muvofiq namoz o'qimoqchiman rof -e r qilib ominlarni jahriy aytib oyoqlaringizni ay ay yirib namoz o'qiyapsiz men soqolni bir qarish qilib qo'yishim kerak deyapsiz bu dindorligingiz foydasi kimga ummatkami o'zizkami bitta shaxsiy dindorligingiz bu to'g'rimi lekin bunaqangi dindorligingizni orqasidan ummat dinsizlashadi tushunyapsizmi ummat dinsizlashadi deganda yana hammani ushlaydi qamaydi machitni yopadi va hokazo darslarni keyin eshitma deydi mana ha? hammani yomonlaydi yomon ko'rsatadi soqolni yomon ko'rsatadi shu putun yurib namoz o'qiganini yomon ko'rsatadi qo'lini ko'tarib namoz o'qiganini yomon ko'rsatadi yahudiydek qilib qo'yadi musulmonlarni ichida ularni masjidga yozib qo'yadi hanafiy mazhabdan boshqasi kirmasin deb ana shuning uchun yig'ishtiring bunaqangi shaxsiy dindorligingizni o'zida yuzda qiling qilsangiz ham buni hech kim ko'rmaydigan qilib ummatni dinsizlashishligiga olib kelmang bitta o'ziz dindorlashaman deb tushunyapsizmi bitta o'ziz dindorlashaman deb ummatni dinsizligiga olib kelmang to'g'ri uni kofir qilyapti lekin sizni bahona qilib qilmasin o'sha bunga dalil qani dalil desangiz endi sunnat qilishdan ham qo'rqamizmi desa yo'q qo'rqish masmu mana qarang umra qilishni hozir sahobalar istayapti umra qilish kimga naf ummatga nima naf bor butun dunyo umra qilsa ham mana bugungi kunda butun dunyo umra qilayotgundiyu nima bo'ldi umra qilmayotgandi nima bo'ldi ummat o'sha ummat hech bir nusratlar bo'lib ketgani yo'q umra qilsa ham hech fathlar bo'lib ketgani yo'q umra qilsa ham haj qilsa ham to'g'rimi ha umra qilish shaxsiy odamni o'zini dindorligi ana shuni endi raululloh sallallohu alayhi vasallam yig'ishtiryaptilarmi bo'ldi chiq hammang umringdan deyaptilar ixromingni ich qaytib ketamiz umra yo'q bu yil deyaptilar nima uchun chunki ummat dindorligi turgandi uni orqasida ummat qanaqa dindor bo'layotgandi desangiz axir mana bu sulhdan keyin hozir musulmonlar kofirlarga aralashardi musulmonlar bilan kofirlar o'rtasida bir biriga nisbatan yovvoyilik ketar edi musulmonlar kofirlarni kofirlar musulmonlarni ko'rardi qancha odamni qalbiga islom kirardi va shunday diye bo'ldi ham mana qarang bir yarim mingta sahobiy hozir umraga borgan sahobiy oradan ikki yil o'tadi makkani fathiga o'n ming bo'lib boradi qarang bu hijratni oltinchi yilida bo'lgan bo'lsa bu hozir shu sulh ahzob jangida ko'rdik musulmonlar eng to'dalansa uch mingta to'dalangan bundan bir yil avval ya'ni beshinchi yilda uch mingta musulmon to'dalangan ho'p oradan qarang uch yil vaqt o'tyapti to'rt yil vaqt o'tyaptida makka fathiga o'sha uch ming musulmon bir o'n ming musulmon bo'lib boryapti uch ming musulmon o'n ming musulmon bo'lib boryapti makka fathiga va undan keyin qarang makka fathidan keyin rasululloh salllohu alayhi vasallam haj qilganlar o'sha yerda hajjatul vadoda yuz ming sahobiy to'dalangan ko'ryapsizmi agar hozir mana u yerda bir yarim mingta sahobiy umra qilaman deb to'st to'polon qilib shu yerda janjal qilsa uni ortidan shaxsiy bitta o'zini dindorligini qoyim qiladi bir yarim mingta sahobiy umra qiladi lekin bu natija bo'lmasdi ya'ni musulmonlar kofirlar bilan sulh tuzgandan keyin ular, kurup, yani. ki, qarab, ular bir birini ko'rib iymon keltirishi mushriklar ya'ni musulmonlarga qarab ularni bir yomon odamemasligini ko'rishi bunaqa natijalar chiqmasdi sulhdan eng katta maqsad ana shu bo'lgan ummat manfaatlansin ya'ni u ummatki kofirlar ham musulmonlarni ko'rsin eshitsin qur'onni eshitsin hadisni sizga bitta savol nima uchun hozir masalan odamlar bizni yomon ko'radi chunki eshitmagan o'ylaydiki faqat biz kalla kesishga yuramiz deb o'ylaydi to'g'rimi ho'p chunki davlatlar shunaqa qilib tashlayapti ha bular ana shunaqa deb turib davlatlar ishga solyapti boshqa qilyapti endi shu narsa qachon ketadi qachon odamlar sizni bunday eshitib ko'radi agar shu siyosat o'zgarmasa hech qachon sizni eshitib ko'rmaydi odamlar shuni bilib oling hech qachon eshitib ko'rmaydi qachon siyosat o'zgarsa keyin e to'xtachi qani nima deyaptiekan mana deb bunday qo'rqmay eshitib ko'radi keyin keyin sizga nisbatan ko'nglidagi haligi g'ashliklari nafratlari ko'nglidagi yovuzliklari sizga nisbatan ariydi rasululloh sollallohu alayhi vasallam sulhdan mana shuni istaganlar o'n yil sulh qilamiz dedilar o'n yilga bormasdan turib ikki yilni ichida mushriklar avomlari johillari ya'ni musulmonlar bilan aralash qurlash bo'lib tijorat bo'lgan boshqa bo'lgan bordi keldilar bo'lgan qavm qarindoshni da ziyorati bo'lgan hamma bir biridan ko'nglidan g'ashlik ketgan hozir shu darajada bo'lib qolganmizki mana yani shu siyosat ta'siridan masalan meni o'zimni qarindoshlarim menga ishonmaydi ya'ni rostdan shunaqangi kalla kelsa shunaqangi odam deb biladi adashib ketgan ko'ryapsizmi siyosat ana shunaqa narsa osha yerda ham sahobalarni qarindoshlari ham boshqalari ham ularga nisbatan ko'ngliga ana shunaqangi ki narsa kirib qolgan bo'lgan ya'ni yovuz odam bular kallakesar qaroqchilar bular ana shunaqangi ki tuyg'ular kirib qolgan bo'lgan yani sulhdan rasululloh sallohu shuni vasallamshuni istaganlarki ketsin ana shu ko'ngildagi g'ashliklar ko'rsin ular bir birini ana bu ummatni manfaatimidi butun ummatni manfaati edi shuni ta'sirida aytyapmiz mana olti yil madinada undan avval o'n un uch yil makkada islomga kirgan odamlardan o'n barobar ko'p odam sulxni ikki yilini ichida islomga kirgan tushunyapsizmi nima uchun chunki siyosat bo'shagan ya'ni musulmonlar bilan kofirlar bir birlariga nisbatan aralashgan mana mana bu ummatni manfaati edi u umralar nima uni oldida umra qilaman qilmayman degan gaplar nima uni oldida ana shu uchun rasululloh salllohu alayhi vasallam bu yerda uzoqda ko'rib ish qilganlarda yo'q bu yil umra deganlar keyin sahobalar kirsa ham hozir shu umraga qo'rqib pisib ana shunaqangi ur teb mana shunaqa qilib kirish kerak edi ha olloh taolo shunday kirgizdiki sahobalarni ikkinchi yil oradan bir yil o'tgandan keyin sahobalar borib umra qildih aminin dedi kirasizlar shu maid haromga inshaalloh shunday kirasizlarki kirganda ham xotirjam kirasizlar ur teb yiqqilib mana shunaqangi urushib kirgan umra qilganini o'zi ham ha bir yil sabr qilindi xotirjam kirilinyapti qarang mana xotirjam kirilinyapti mana shu ki, uchun haligi darsida ham aytdikku masalan tasavvur qiling siz hozir ba'zilar istaydi noqonuniy yo'llar bilan qochoq yo'llar bilan borib umra qilsam mana shunaqa qilsam deydi haj qilsam deydi birinchidan o'sha narsaga sizni hujjatlaringiz boshqa yo'q bo'lsa sizga farz emas o'zi hajam umra ham nima qilasiz unaqa qilib bunaqa qilishingiz bilan yo o'zi yetib bora olmaysiz ham yarim yo'lda yo'q bo'lib ketasiz yetib borgan taqdiringizda ham bir marta qilasiz o'sha hajigizni ikki marta qilasiz umringizni shu bilan boshqa bi ne'matdan mahrum bo'lasiz umrbod ushlaydi deport qilibboradi qo'l yog'ingizni rasmini olib bo'ldi qaytib kira kirolmaysiz keyin makkaga ham madinaga ham endi o'shanday bo'lmasligi uchun kallani joyiga qo'yib o'tirib bir reja qilib shunday doim kira oladigan uslubni yo'lga qo'yib o'shanaqangi hujjatlaringizni to'g'irlab qonuniy yo'l bilan ana shunday xotirjam kirib chiqsangiz bu boshqacha bo, gapda şey bu har doimkey xohlagan paytingiz boraverasiz kim qaerdagi haligi qochoq yo'llar bilan soxta hujjatlar bilan kirib olib turib keyin kirasizmi yo'qmi ahalla kirgan taqdinizda ham ushlab keyin chiqarib chiqaribyuboradi qaytib keyin boshqa narsa bilan kirolmaysiz u yerga nima kerak unaqa narsa bir ur mahrum bo'lasiz keyin sahobalar mana shuni tushunishni istamasdilar rasululloh sallallohu alayhi vasallam keyin mana shuni tushuntirdilar sahobalarga men senga bu yil boramiz demadimku dedilar mana borasan tavof qilasan deganlar yana sahiy muslimda keladi umr hattob keyin abu bakr roziyallohu anhu oldiga borganlar ey abu bakr biz haq ustida ular botil ustida emasmi degan qarang bu gaplarni birinchi o'zi rasulullohga aytganlar ki keyin abu bakrga borganlar endi o'shanda rasululloh sallallohu alayhi vasallam bilan abu abubakrni gaplari bir xil chiqqan kelishib olishsiz bu abubakr roziyallohu anhuni iymoni haqiqatdan ham butun iymonidan butun ummat iymonidan komilligidan hamma hattoki umar roziyallohu anhuga yoqmayapti bu masala lekin abubakir shunday taslim bo'lganlar rasulullohni gaplari bilan u kishini gapi bir xil chiqqan mana umar bor aytyaptilar de, biz haq ustida ular botil ustida emasmi shunday biz haq ustida ular botil ustida deganlar bizni o'lganlarimiz jannatda ularni ul o'lganlari jahannamda emasmi shunday bizni o'lganlarimiz jannatda ularniki jahannamda deganlar nega dinimizda bo'lmasam pastlikni biz ularga beryapmiz va olloh biz, biz bilan ular o'rtasida ajrim qilmasdan qaytib ketyapmiz dedilar shunda abu bakrom aytganlar ey i hattob u kishi ollohni rasuli qiling so'zma so'z bir xil chiqqan gaplar u kishi ollohni rasuli olloh hech qachon u kishini yani. zoya qilmaydi degan subhanalloh ulamolar shuning uchun aytadida kim bir odamga ko'p yaqin yursa o'sha odamni hamma narsasi unga yuqadi yuqadi bu bor narsa atti ulamolar aytadi odam tabiati o'g'ri ya'ni kim bilan ko'p yursangiz o'shani tabiatini o'g'irlaysiz sizni tabiatingiz Koğun, shunga qarab shakllana boshlaydi o'zimizda haligi aytgandek qovun qovundan rang oladi deydiku qalampirni yoniga de balгaрски ekib qo'ysangiz balgaрски ham achchiq bo'lib chiqadi u bo'lmasam boshqa boshqa narsa lekin yuqadi o'shanga achchiqligi xuddi shunga o'xshab masalan rangi yuqadi qarasangiz ba'zi narsalarni ba'zi narsalarga shunga o'xshab bakr roziyallohu anhu ham rasululloh sollallohu alayhi vasallamga sohib bo'lib yuraverib yuraverib rasulullohni shundoq gaplarini so'zma so'z gapiradigan bo'lib qolganlar qarang posiqlarga hamroh bo'lgan odam xuddi shunday posiqlarni gapini so'zma so'z gapiradigan bo'lib qoladi mana bu hozir abu abubakr o anhuga katta sharaf